Assalomu alaykum, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari. Yoshlik hayvon bozoriga mana gigant soliqlarimiz chiqibdi mana. Biri soliq, biri qo'chqor. Aka, assalomu alaykum. Aka, bu bo'g'ozmi, qisirmi? Kichikroq bo'g'oz ekan. Bunisi-chi? Qo'chqor. Liniyasi bormi? Qanaqa? Shanxay liniyadan ekan. Xo'p, aka, bularni qancha so'rayapsiz? Qo'chqoriga 20, soliq. Qo'chqor 20 million, soliq 14 million ekan, akalar. Aka, bo'ladigan narxi ayting. Qancha qildi bozor? 15 million, 17 million. Qo'chqor 15 million qilibdi, soliq 10 million 500 ming so'm qilibdi. Qo'chqor вес qancha, aka? 150 kilo atrofida. Bo'yi 1 metr bormi yo pastroqmi? Metr. 95 plus 1 metr atrofida chiqar ekan. Qulog'i 21. Aka, yuzlarni ham bir ko'raylik-da. Qo'chqor chiroyli qo'chqor ekan. Tishi nechta? Tishi to'rtta. 4 tish ekan. Qo'chqor 2 yoshga chiqibdi mana, akalar. Qo'chqor chiroyli, o'ta go'zal. Qo'yga qo'shaman deganlar soliq bilan qo'chqor ikkovini yo'lda qilib beradi. Aka, nomerni ayting. Yengilroq qilib berasiz. 91. 91lik. Akalar, pastda nomerlarni qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, telefonlashib, gaplashib olaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlarga, Xudo xohlasa, реальный narxda ko'rsatishga davom etamiz.